Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan yana Xorazm savdo kanali. Bugungi sanamiz 2 noyabr, haftaning bozor kuni. Urganch G'oyibun mol bozoridamiz. Boqaladon yosh ho'kizlari ertalabdan sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Savdo jarayonlari, olingan variantlari, hammasini qo'ldan kelgancha tushuntirib aytib o'tamiz, Xudo xohlasa. Bilanchi summan aka? Assalomu alaykum. 16, 12. 16, 12. Qaysisi, qara 16 mı? Orqasi 12. So'raldimi aka anaqa? Ova, ikkisini bir so'radim. Necha oldu? 22. 22,5, ikkisi bir edi. Ikkisi bir edi, 22 million 500. Necha so'm aytdingiz buni? Assalomu alaykum. 16 million. Ne istegan variantlar. Savdo bo'ldimi? Assalomu alaykum. So'rasizmi boy? 13. 13 ga so'rab turibdilar. Местный boqish kerak. Bunimi? Necha? 17 million 200. Assalomu alaykum. Saldingizmi? Yaxshimisiz, jonimiz? Yo'q, hali endi olamiz, xudo xohlasa. Ha, 17 200 bo'lib turibdimi? Alindimi aka? Ha? Endi 17,5. 17,5 olindi. 17,5. To'liq ekan lekin u. Samiz aka. Bu 17 200 bo'lib turibdi, hali bermadi axir, to'g'rimi? Ha? Alindimi? Sen alindi. Ha, 17 200 olib tur endi. Siz oldingizmi? Buni so'rab turibdilar. Bu necha oldi aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 18,5. 18,5 açık. 19 o'zini bersangiz beraman dedilar. Yomon bo'lmadi lekin hozir shu baho. Savdo bo'lib turibdi ozon bilan. Yo'q emas, bor. Baqladon. 20lik. Endi uni Endi uni xudo biladi. Mana 50lik o'g'ay. Bana bakış gerek yok. Bering usta, bering, bering usta, bering. Ben yana birarlarni qo'yib bering, bering. Bering endi. Bana değil. Azon bilan, azon bilan. 600 oldu. 19 bizim barajın Kasabaya bakamam. 200 milyon kaç plasma atmamız. Maşin. Mana mashin. Ha, nima qattiq bering endi. Size Qattiq etma, qattiq etma. 20 atamadım abi. Yürüyün. Yaxshi, yaxshi. Doğru. Ben asistim abi 90'da. Ben yaşlı oğlu 100 gap bezi şart. Doğru. Ben 800 bin. 20'da 200, 19 800. Malını görüp 200 milyona sattım. Malın dede. Yok, formanı görüp Mol yaxshi lekin. Ajoyib. Hayrınız var mı? Yema tashlash kerak. Hayrınız var mı? Hayrınız var mı? Hayrınız var mı? 100 milyon tutup mi? Yok, yürü benim canım. Ben 100 milyon koyun indi ya. Yok yok yok. Barag'ing bu, baring 100 ming so'm qaramang. Yok hayır, 100 milyon maç. Ko'ngil 20. 20'ye şunu değil sadat kurbanı. To'g'ri, men uni satmasa, satganda men so'rab o'tirib. Ozonki savdo zo'r savdo bo'ladi. İnsanlar yanına girmem de bunu oruç sonra. 20 million so'm. Alindimi aka bola? Alindimi aka? Assalomu alaykum. Necha bo'ldi? 16,5. O'kitcha 16 million 500. Galshteyna gibrid bo'lgan. Yaxshi sotdilar lekin. Bersangiz bo'lmaydi, turaversin. 100 ming so'mga qarab tutdilar. Sen ben nasıl şu 100 so'mga qarab turma. Ben düzelttim. Mol sotib turibsiz, mol. Buni shani sotib turganingiz yo'q-ku, bering axir. Alib ham qarasini berib, xayr 100 ming so'm. Mashina beramiz. Bering, bering. Kaç para mı? Assalomu alaykum. Farmonlar. Kaç para mı? Kaç? Kaçsanızdan kaçmasanızdan ben 100 milyon. 100 milyon tutmaya artık yüzde yok. Bering babay. Bering indi, bering. Bering azam bilan pulingizni so'raydi. Olsalar size alırlar be. Bering, bering. Pul bilan urib bering, ber turibdi bu. Azam bilan hali bozorga girmadik lekin. Elleri kaçtı biraz sonuçu. Ay qo'y. Yo, beradi, beradi bu 100 ming so'm bilan urib berishga shappadi. Al, al. Berdimi? Ben şapkattım vallahi. Al, al. 19 900. Boshqa pul qaytarman dedilar, o'zim qaytarman. Sog' bo'ling. Yetti savdosi pishdi. Xo'sh, mendagi savdolarni ko'ramiz. Endi savdo pishincha bir ko'radi. 17 million aytib turibdi. Niyesi. Necha so'raldi aka? Assalomu alaykum. Necha so'raldi? 15,5. Siz 15'e so'radingiz. 15 million ben doy so'radim. Bunu 16 aytaman, bunu 12 aytaman. Qaytib beramiz. Assalomu alaykum. Ava. Necha so'm ekan bola? Assalomu alaykum. 15 bahası. 15 million. Ana. 15 million aytib turibdi. Necha so'raldi ekan? 12,5 so'radi. 12,5. Yoshi kichiklardan. 6-7 oy bo'lgandir, ang? Ava, o'tdi 6-7 oyda o'tgan. 7-8 oy bo'lgan. 8 oylik. Bu mesni qo'shlar necha so'm ekan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 20 million so'm aytilib turibdi. So'raldimi aka? So'rab turibdilar aka. Necha? 18 18'e qo'shib so'rab turibdi. 18 18'a qo'shib. Formalar yaxshi ekan. Zo'r narsa. Ittichoq ekanda hali. Uzunsi poyezd narsa. Necha deydi? 20 so'm aytib turibdilar. Yarashadimi aka? Qancha aytadi? Assalomu alaykum. Qachon? So'ramayaptilar ku. Ha, bo'ldi. Savdongizni bersin. Savdo pishdimi aka? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yotirmayman, mol so'radim. Ha, yo'lga chiqatirdik. Necha so'm aytdingizlar? 18 million. Habibullahmi-ku? 18 million aytilib turibdi. Necha so'raldi? 15,5, 15. 15,5, 15. Sementalmi, gibridmi? Jonivorni kelib turadi, uning go'stlari formasi yaxshi ekan. Savdongizni bersin. Bu necha so'm ekan bu kichkina? Assalomu alaykum. 23 million. 15 unda arzon berib beribman-ku 560 kilo molni. 37,5. Bular bakada o qimmat axir. Ha, 10 bakadan 2 deyishali endi buzgan edi. Sut ishda turadi. Lenin ham yanglishgan. O, nechaga so'rab turibsiz buni? 23. Ko'ringlar o'rtoqlar. Jonivor bo'lsa bir 3 oy, 4 oy uzoq. Qachon bo'lsa? Bundan ko'p emas. 18 so'm so'rab olingan. Necha so'radingiz aka? 16 million so'm. Necha oylik bu jonivor? 3 oylik. 3 oylik. Semental. Bu necha so'm ekan? 23 million deydi. Bir o'zing shuncha molni qarab. 23 million. Buni necha aytib tursalar? Ikkisimi ya? 20 million. Yo'q, отдельный. Paroda bor bunda. Savdo pishdimi? Necha ketdi? 12. Barakasini bersin. Tonnalik bo'lib ketsin. Bu necha so'raldi ekan? Necha so'raldi bular? 17 dang. Bu bir 4-5 oylik. 4 oylik. 4 oylik o'kichi. Ну вот цвет semental. 3 oylik deydilar buni. O't cho'p yeveradi axlang. Beramiz bu yoqqa. Beramiz bu yoqqa. Sig'ira qo'shsangiz ham bo'ladi buni, emaveradi yana. Ava. 6-7 oydan yuverasiz buni chaqda. Bu sal kichkinaroqmi deyman. Yaxshi, yurma yaxshi. Borini ko'rsatib boramiz eldan chiqqanda. Nima u narsa ko'rinadi. Bunda meslik bor ekan. Necha so'm ekan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Necha so'm? 22 million. Meslikning yema tayyor variantlaridan. Necha so'radilar buni? Aytavering, o'zingiz tushirib turgan yo'q. 19 so'raldi. Mol formasına gap yo'q, ajoyib. 19 ga so'ralib turibdi dedilar. Yana mollar orqasida. Necha so'radingiz? 100 kam 18. Ajoyib bo'libdi. 100 kam 18 ga. Yetmang. Bering, bering. Buni savdosi bo'lib turibdi. 17 ni qo'msab, lekin yo'q. 17 million so'm. To'g'rimi? Durib ko'rdingiz, mendan necha odam so'radi? O'ting qani ko'ring. Mana sen tenderiya vajib. Yo'q, yo'q. Marhamat turasiz. Mol ustini ochmoq. 200 ming so'mga aytaman. O'rtaliq. Marhamat turasiz, urasizmi? Yarimmi? Yetti. 16,5 milliona. Yo'q, bu rossiyskiy sementaldan bu yerda tug'ilgan. Чистый o'zi emas bu. Rossiyskiy semental. Otasi. Tan tartib. Etlari lekin yaxshi lekin. Sig'ira qo'shib beradi. Yana savdo o'rtoqlar. Savdo pishdimi ekan ag'a? Yo'q, yo'q. Pishmadi. Necha so'm aytdingiz? 21 deymiz. 21 million. So'raldimi? Necha so'raldi? 18. 18 ga so'raldi dedilar. Hey. Necha so'm ekan ola? Assalomu alaykum. 22 million. Savdo bo'ldimi ag'a? 18,5. 18,5. Necha pishdimi savdo? Hava pishdi. Farmonglar. Nechaga ketdi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 25 million so'm gibrid. Shavatli moli 25 oldik. 25 million. Xayrni ko'ring, tonnalik bo'lsin. Barakasini bersin. Mol ko'p bildim, haddan tashqari. Voy voy, Pachog'on bozor. Bu yerda yana mesnilar. Nechadan nechagacha bo'ladi? 18 milliondan 30 millioncha bunda mesin zo'r bu qizil. Shungacha 30 ha? Shu birdan shu Aha. Ina bu necha? Nishon yaxshi. Ana 24 million nishon yaxshi ekan. Orqasini yo'li bormi? Orqa 50. Sal ozgina nozikroq, lekin bor bo'ladi. Mana buniki. Bu yoqlar ham kelishganda. Buni so'radilarmi? Bir savdo o'tib. Bir alın yedi. Necha bo'ldi axla? Assalomu alaykum. 18'e so'rab turibmiz ine. Haylan bo'lsangiz bering 18 ga. 18'e so'rab tutdi boshqa birovlar. Qo'shib so'rang deb turibman, oshing deb turibman. Oshib so'rang. Var 100 so'm qo'shdim üstüne. Var 500 qo'shing. Yo'q, 100 ni qo'shdim. Yo'q, yo'q, bo'lmaydi. Ana qo'sh dedim, qo'shdim. 100 mingga qaraganda 18'e sotib beradi dedi. 100 ming so'm uchun turgan bo'lsa. Üstüne qo'sh dedim, qo'shdim. Dehqon boqsin, bering, xayrni ko'rsinlar. So'rang yana ham kelsangiz. Ya indi ayranını so'rab bo'lmaydi axir. Necha? 18 ga. Ne dedin? So'rang deb turibman kelishtirib. Ben bo'ldi, ben bundan ayranını keyinroq. Qarang, 600 bang 300 ming so'm mashinani tortdi. Yana mehmon so'ramadi, bering. Men kaçırmadım. Tartan ana. Kaçırmağın bo'lsa yine ben 100 verdim, 200 ettik bunu. Alın. Bo'ldi ana. Barakasini bersin. Berayim pulini ekan hisoblashin. Molni formasini bir ko'rsatadi. 18 million 200 ga savdosi pishdi. Cho'pchi. 18 200. Barakasini bersin. Hali yem yemay Hali o'xshaydi. o'jak bu 6-7 oylik narsa. Endi berib boshla beradi. bu. Yem pishirib xudo xohlasa. 230. 18 200. 27 so'm. Bundan bayna ikkisi. Gibridlar Semental bilan Greenford gibrid 25 dan bo'ladi. 25 milliondan. Ha, bu 27. Bu 27. 30 ham sarayozmi? Yana semental aqam, semental. O qarancha so'radi dedingizmi? Buni Ha, Buni 20. 24 aytilish. 24 Angus aytdingiz. bilan gibriddan shoxli variant. 21 ha. Acha baqa yilishtir baqa. Yaxshi. Ba'larni ko'ramiz. Uydan o'tib qolaman ekan men ha. Yaxshi. Assalomu alaykum. Banda yuribmi deysizmi? Mol ko'p uyda. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Gibrid bor ekan. Necha so'm aytdingizlar buni? Assalomu alaykum. Necha? Aytdingizlar bahodir. Buncha so'm ekan doy? Assalomu alaykum. 13. 13 million so'm. Mesni. So'raldimi? 11,5. 11,5 million so'mga savdo bo'ldi dedilar. Hali berilmadi. Mesni yosh bir 6-7 oylik orasida. Xo'sh. Assalomu alaykum, hurmatli. Angusmi bu? Gibridmi? Ana onunkilar. Necha so'm aytdi o'zlar? Assalomu alaykum. Alındı bu. Necha bo'ldi aka? Bu 2.54 oldu. 254. Ya mesini ham oldingiz emasmi? Bunu ham aldık. Ava. 254 milyon ha. Sal ozgina. Oy. Simental. Angus ekan. Angus. Mana bu simental o'rtoqlar o'zi. Yigit emas. 54 million so'm. Savdosi pishdi, xudo xolasi xudo oldi ham. Bir mesdan qo'shdilar unda. Barakasini bersin. Buni choylik, buni choylik ekan. Ha, siz ham ben narsa sotuvchi ekan deb. 4 aylık dedim, bunu bir 5 aylık dedim. Bu 4 oylik emasdir, o bir bo'lsa bir 5 oylik kami. Ya bunu 4 aylık dedim, onu. Ha. Simental. Yo, ikkisini ham yaxshi bajabsiz. Barakasini bersin. Zo'r, chiroyli bersin. Yesa ichsa bo'ldi. Assalomu alaykum. Necha so'm bu qo'sharaylar? 32 dan 32 milliondan aytilib turibdi. Nechaga so'raldi? Necha so'raldi aka? Ikkisi 54 ta. Ne? 20 52 52. O 52 dedi. 54 ham 52 ham ishqilib shunday kalla cholashib ketdi. Nechaga so'radingiz buni? Bular ikkisi bir savdo oldimi yo yakka ikkimi? Nechaga so'raldilar bular? 52. 52 so'radilar. Gibrid. Necha so'm aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 28 bahosi. 28 so'raldimi? 24 million so'm. 24 million. Shoxli simental. Bu yerda mesni bo'lib turibdi savdosi. Savdosi bersin. Necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. 19. Mesni yaxshi ekan. So'raldimi aka? Necha so'raldi? 16.700'e so'rab. 16.700. Tez bo'lsa ketami? Tama shu. 17 bo'lsa beraman dedilar. 16.700 ga so'ralib turibdi. Formalari yaxshi, chiroyli. Endi mol ko'p tushgan, iloji boricha savdolar ham yashab boramiz. Mana bir savdo. Shura, ana, shura bir o'tali. Oyoqni bosib. Necha oldi ekan? Assalomu alaykum. 16 million 500 ga so'rab turibdilar. Xorazm bozor. YouTube'mi? Ha, YouTube. Ha. Ben avlak iş Tez uzoq ketadi, ha? Tez to'ltirish. 17 ga bitinmi? Buni iyasini ham ko'rsting axir. Havo. Yo, telefonlarda atib ketasiz, shu aytib turadi. Savdolarimizni bersin. Buncha so'm ekan, ha? Assalomu alaykum. 23 million mesnilardan ko'rsatamiz. Savdo bo'ldimi aka? So'raldim. Necha? 19,5. Ham mashinadan ko'rsatamiz. 19 million 500. Yaxshi. Bunda bir karavoy bor ekan. Savdosi bersin. Bu karavoy necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 22 million. Necha so'radingiz aka? 17. Qizil alindimi? Necha oldi dayı? Necha? 23 milyon so'mga ketdi. 23 million. Formasi yaxshi ekan. Oldi. Dur. Aradan chiqamiz. Shunday o'tib beradi. Hoppa. Pulunu vermedin mi oğlum? Vermedin. Pulunu az 1,5 milyonu bermedim, vermedim doğrusu. Pulum yok hadi 3 malım var az. Sen birden git. Savdo o'tirdi. Assalomu alaykum. Savdo pishlamagan. Assalomu alaykum. Qaysini so'radingizlar? Necha oldi? 19 ga so'rab turibdilar. 19 million savdo bo'lib turibdi. Hali bermadilar. Bu necha ekan bu jonivor? 25 deb turibdi. 25 million. Orqalari yaxshi ekan. Bu yana chiqqandan keyin o'zini ko'rsatadi ammo yayiladi. Boylanib turganda kichkina. Yaman so'ramanmi? Kana yapırsan. Malı. 19'a 100'e konu soran bu. Göre ver malı. Gelirse canım bile atam babam bilan turib turma, bir minutdan turma. Doğrusu da. Adam ko'ring ayoq qo'luna qarang. Gördüm özüm armanlıyım mal. Şu kadar Ortadağından böyle ortadağından. Adam ben özüm böyle şunu alır. Xo'p, yaxshi ekan. Assalomu alaykum. Endi keladi xudo xolasa. Bugun mol bozor, mol ko'p bugun. Mol oladigan kun bo'ldimi? Yaxshi mollar ko'p tushgan. Xo'p, asa hurmatli obunachilarimiz, shuni bilan videoni yakunlaymiz. Hammani chorvasini baraka bersin. Videolarimiz albatta like bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin. Xato kamchiliklarimiz bo'lsa, uzr so'raymiz. Xudo xolasa, keyingi videoda ko'rishguncha. Endi bu yonni katta ho'kizlar taraf o'tamiz.